Sizlarni tandirmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Do'stlar, yaqinlar, kanalimiz a'zolari, bugun 5-yanvar 2026-yil navbatdagi labolarga mana tungi o'rashni boshladik. Bu laboni egalari Farg'ona viloyati Boyda tuman Gulchi qishlog'idan etkaplar. Laboni ichlariga shu izolyatsiyalar qilindi, konteyner pollar qo'yildi. Penaplekslar, shumkalari, pokeylari hammasi joy-joyida qilindi. Yo'llari mana 1,5 sm ichkariga qaytgan. Ochganda qo'lni kesitmaydi, ilmiydi, tagida ham xuddi shu holatda bo'ladi. Alohida poliga rezinka, yoniga sondiqlari ham bor. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'i, Setofor yaqinida bo'ladi. 1 soat 1,5 soat ichida shunaqa chiroyli o'rnashtirib beramiz. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga, yaqinlarga mana shu videolarni jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.